Barsangizga assalomu alaykum sizlar bilan avtoruz do'stlar bu videoni teskari bilib olyapman nimaga deb o'ylayotgan bo'lsanglar o'n iyungacha patent registratsiyasini qilmagan odamlar bo'lsa albatta deport qilyapti do'stlar hamma odamga shu xabarimizni yetkazinglar iltimos чтобы odamlar ko'rib o'zlari shu narsani nima qilb olsin nimaga unaqa bo'lyapti desanglar hozir повышение nima bo'lyapti продуктаlar anaqa повышение bo'lyapti odamlar deputatlar nima nimadan chiqarib oorishni bilmasdan o'z migrantlardan pulini chiqarib olishga harakat qilyapti qanday qilib registratsiya qilasizlar patent qilasizlar osizlarn daromad topgan pulinglarni o'shalarga berasizlar berganlardan keyin ular o'zlariga proоцентнi oli oladi ana shuning uchun shunaqa qilishyapti bekorga miting bilan katta katta urush janjal bo'lmayapti nimaga nimaga bo'lyapti deb o'ylayotgan bo'lsanglar u повышение bo'lyapti продуктаlar ko'tarilib ketgan hozir har xil ullar u ko'tarilib ketgan o'shalarni oldini olib rossiya fuqarolari короче nima qilyapti nima qilib chiqishyapti kороче urush janjal bo'lyapti va rossiya statistikasi bo'yicha ikki ming yigirma birga kelib rossiya territoriyasida o'zbekistonda yurganlar migrant soni odamlar uch yuz yigirma ming odam bez dokument yuribi ekan ana shunga qarata bular o'shani nimani reyt kuchaytirib короче hamma odamni shtraf qilib tiqyapti do'stlar ehtiyot bo'linglar ulashing hammaga pодpiska qilinglar do'stlar layk bosinglar xudo xohlasa har xil bo'ladotgan nimalarni sizlarga yetkazib turaman